Voy, voy, voy. Voy, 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 voy. Mavarang kuchli nima bo'ldi? E, xotinim Tayson so'rovdi. Taysonni fanat shekilli deb olib keldim. Ha, xotin Tayson emas, Dayson so'ragan ekan. Ya o'la, 56lar hech qachon xotinidan qo'rqmaydi, ketsin nardaga. Narda, narda, narda kerak. Mana 2, mana mana 4. Onangdan kirib oblading senchi? Oz bolalar yangi so'z o'rganadi. Somsaxonaga sous qilaman. Big'illataman. O'zing yaxshimisan? Og'zing sasiyapti. Meni og'zim hech qachon sasimaydi. E, mana jag'iga nima qilgan? Ertalabdan limonli xurmo yegan ekan. Mana buni ochib ber. 56 zo'rda, bitta chiqqan. Sen biznes boshlading, nima bo'ldi? E, buxgalter top, bankka bor, u bilan shartnoma qil, xullas yugur-yugur ko'p ekan. 56-yilda qolib ketishdingmi? Sal zamonaviy bo'lishgan. Paynet ilovasida xolis degan funksiya bor. 10 daqiqada Face ID orqali biznes yatib otsang bo'ladi. Indirjit o'zing qara. Tinmay big'illataman bularni. Ro'yxatdan o'tish onlayn. Ro'yxatdan o'tganingdan keyin biznes hamyon ochiladi. To'lovlar 0% komissiya bilan qabul qilinadi. Undan tashqari har bir operatsiya uchun 0,1% keshbek beradi. Soliqlar, hujjatlar barchasi avtomatlashtirilgan. Barchasini Paynet ilovasi o'zi yuritadi. 1-yanvardan YATT uchun soliqlar 1% bo'ladi. Xavotir olma, barcha ma'lumotlar va hujjatlar kabinetda saqlanadi. Voy, rosa uzoqroq ekan, kirolmay yotibman. Ichlaringda bitta xotinimdan qo'rqmaydigan men ekanman. Yurish biznikida o'tiramiz. Aniqmi? Taniq. Ayasi, jonim, sharmanda qilmagin. Aldaysan-ku, Sardor. A xotiningdan qo'rqasan-ku. Kankillataman.